Hammaga salom, sizlar bilan man Grux. Короче, man bu videomizda men kelib bergan challenge. Короче, 1 minut ichida qishloq topish shart. 25 minut 25 bo'lguncha qishloq topishimiz kerak. Короче, qishloq qidirish bilan bo'lsin. Tez-tez topish kerak. Ha, Jo'ja, bilmaysanmi qishloq qayerdaligini? Yo'q, bilmas ekan. Давай, давай, давай. Tez, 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 tez. А, yo, Meki. Aytgan topshirig'ing bajarildi, jigar. 24 minut. Mekijon, sen aytgan topshiriq bajarildi. Yo'q, Meki. Kerak bo'lsa, men chiqib ko'rsataman. Mekini aytgan topshirig'i bajarildi. Unday bo'lsa, житель. Житель. Короче, bitta o'zingni gapingdan bo'lsin. Gapirib ber, o'zingni gapingdan bo'ptimi? Mayli. Mayli. To'xtang, Shabal. Блядь, ishingga nima kerak bo'lmagan? Gapir o'sha gapingni. Mayli. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'ldi.